Mana. Nima, mana qoppa. Ma, ma, ma. Mana kaptalla. Mana, mana oxla. Mana oxla. Mana oxla. Qadimi oxla. Qadimi oxla. Mana. Mana ular shunaqa to'xtamay, saylab yurar, zeriktirmay, tomosha qilaman, maza qilasiz. Sovuq kunida ham saylaydi, haligi kaptarlar singari chataydi otsangiz, donni qachon sepaligini, don berishingizni ham bilib turishadi ular. Kelib kataydi ochasiz, keyin don deydi, suvni ham ichatdi, yana qaytib to'g'ri kaptarxonaga kirib oladi. Ozgina saylab qo'yadi, hava ochiq turgan bo'lsa. Manaqa sovuqda saylolmaydi ular. Ular yana don deydi, suvni ichadi, qondag'iga qaytib kirib, qondag'iga turib oladi, shumshayib olib. Sababi ularni qarim uni sovuqqa ham yo'qda, serpar ular haliginaqa. Ularni tulovi ham bahorda tulasa, yanagi bahorgacha tulovi bo'laveradi ularni. Tulovi ham to'xtamaydi ularni. Ammo ularni tulovlari vaqtida yetadi. Sababi bular shunaqa chiqarilgan kaptarlar. Shunaqa chiqarilgan kaptarlar. Ularni haliginaqa g'ibir itlarni singari etta bahorda tulasa, u etta bahorda tulov yetadi-da, yetib 3 kundan keyin yana ular tulab oladi. Shuning uchun ular manaqa yig'ishtirilib yurolmaydi u kaptarlar. Mo'lardi singari manaqa yig'ishtirilib tek kiz yurolmaydi. Keyin pari ham manaqa oppoqmas ularni. Ularni parlaricha changroq, ozgina changroq. E'tiboringlar uchun mana toza oqlar. Toza deyishimiz sababi ularni ko'zi ham toza, jiyagi ham toza, pari ham toza, tindalari ham toza. Kallari hammasini kallalari ilon kalla kelgan. Mana tekis kallalar ko'rib olinglar kallalarni. Yani priyatni kaptarlarda tomosha qilib o'tirib yozilasizlar. Mana kaptarlar. Mana. Mana hammasi bir to'p bo'lib keldi kaptarlar. Mana to'r jup oq. Birto, mana kallalarini yaqinlashtirib qiziqadigan odamlar ko'rib olsin. Hammasini kallasi ilon kalla, tekis kaptarlar. Hammasini kallasi ilon kalla. Mana oqlar. Mana kaptarlar, mash kaptarlar.